Belarus prezidentlik saylovlarida muddatidan avval ovoz berish boshlab yuborildi. Saylovning o'zi kelgusi yakshanba kuniga belgilangan. Mustaqil Belarus tarixida birinchi marta bu saylovlar natijasi qanday bo'lishini bashorat qilish qiyin bo'lyapti. Bu galgi saylovlar ham odatdagidek nomzodlarni ro'yxatga olmaslik va qamoqqa tashlash hamda g'ayrioddiy tarzda Rossiya jangarlarining qo'lga tushishi va Kreml aralashuviga ishoralar manzarasida o'tmoqda. Belarusni 94-yildan beri boshqarib kelayotgan va bir vaqtlar Yevropaning oxirgi diktatori deya tamg'alangan Aleksandr Lukashenko prezidentlik kursisini berib qo'yish niyatida emas. U 6-chi marta nomzodini qo'yapti. Umuman esa prezidentlik saylovlarida 5 nomzod qatnashadi va Lukashenkoning eng jiddiy raqibi kutilmaganda Svetlana Tixanovskaya bo'lmoqda. Buni Tixanovskayaning o'zi ham kutmagan. Avvaliga uning eri korrupsiya va nohaqliklar haqidagi videolari bilan mashhur bloger Sergey Tixanovskiy prezidentlikka o'z nomzodini qo'ymoqchi edi, ammo zo'ravonlikka chaqiriqlarda ayblanib hibsga olindi. Buni hukumatning siyosiy o'yini deb ko'rgan minglab belaruslar uning ayolini qo'llab-quvvatlay boshladi. 38 yashar Tixanovskaya o'zining mutlaqo siyosatchi emasligi, balki eriga muhabbati tufayli nomzodini qo'yganini aytsa-da, uni boshqa muxolifatchilar ham qo'llab chiqishdi. Undan avval Lukashenkoga eng jiddiy raqib deya Viktor Babariko ko'rilgandi. Ammo uning ham nomzodligini Markaziy saylov komissiyasi qabul qilmadi va u hibsga olindi. Rasmiy sabab deya Babarikoning o'z daromadini ochiqlamagani aytildi. Aynan Babariko shaxsi atrofida Kremlning qo'li haqida gapirila boshlandi. Qizig'i, har safar Belarusdagi saylovda muxolifat Kremlni Lukashenkoni dastaklashda ayblagan bo'lsa, bu gal Lukashenko Kreml qo'rchoqlari deya muxolifatdan gumon suramoqda. Gap shundaki, Babariko yaqingacha boshqargan Belgazprom bankka Gazprom deyarli 100% egalik qiladi. 2018 yil oxirida Lukashenko va Vladimir Putin gaz narxi ustida qattiq urushib qolishgan va aloqalar sovuqligicha qolmoqda. Belarusning Gazpromdan qarzi oshgandan oshib boryapti. Endi eng qizig'i, rossiyalik jangarlar iyul oxirida poytaxt Minsk yaqinidagi sanatoriyada 32 kishi, Belarus janubida yana bir kishi qo'lga olindi. Ularning bari Rossiya fuqarolari. Matbuotda aytilishicha, ular Wagner jangarlar guruhi a'zolaridir. Rasmiy Minsk 200 dan oshiq jangari saylovoldi kampaniyasini izdan chiqarish uchun mamlakatga tashlanganini aytmoqda. Kecha hukumat va xalqqa qilgan murojaatida Lukashenko buni yana qaytardi. И все это враньё про Стамбул, про Венесуэлу. Бары yolg'on. Istanbulga, Venezuela, Afrika va Liviyaga yuborilgani, bu odamlar o'zlari ko'rsatma berib ataylab Belarusga yuborilganlarni aytishdi. Ularga kutish buyrug'i berilgan. Билеты, купленные на Стамбул это легенда. Wagner guruhi shu paytgacha Ukraina va Suriyadagi janglarda qatnashgani ko'plarga ma'lum bo'lsa-da, ularning a'zolari hech qayerda ro'yxatda turmaydi. Rossiyaning The Bell nashriga ko'ra, bu askarlarni aslida Rossiya mudofaa vazirligi va aniqrog'i Kreml boshqaradi. Belarus tashqi ishlar vazirligi esa allaqachon ularning ismlarini Ukrainaga topshirdi, chunki ular orasida Donbassda jang qilganlari bo'lishi mumkin ekan. Ukraina 33 kishidan 28-tasini unga topshirishni so'rayapti. Rossiya avvaliga biron rasmiy bayonot berishga shoshilmadi va buni hatto Belarus ichki ishlariga aralashmaslik istagi bilan izohladi. Ammo endilikda bu jangarlar negadir Turkiyaga Belarus orqali uchayotgan bo'lganini aytishmoqda. Hamda bu atigi Lukashenko saylovoldi kampaniyasining bir masxarabozligi deya qo'l siltagandek ko'rinishmoqda. Сегодня поступила информация. Bugun janubga yana bir otryad tashlangani haqida ma'lumot olindi. Biz ularni quvlab o'rmonlarda ovlaymiz. Barini tutamiz, dedi Lukashenko. Qanday bo'lmasin, saylov natijalarini ko'rish qiziq bo'ladi. Tixanovskaya yo Kreml balki Lukashenkoni taxtdan ag'dara olmas, lekin ko'p belaruslarga ko'ra nimadir o'zgargan. Людям надоело жить в это время отстоя, хотя не при Брежневе, при Лукашенко. Людям хотят двигаться вперед, развиваться, не топтаться на месте. Я также хочу, как и
большинство из наших граждан, хотя бы не для себя, хотя бы вот для своего маленького сына, для своей маленькой дочери, чтобы они жили в другом государстве, чтобы у них было достойное образование, свобода слова. Хотелось бы надеяться, но мне кажется, что хуже, чем есть, уже точно не будет. Поэтому, конечно, хочется верить в то, что поменяется в лучшую сторону.